Xo'p, savdo qilishni, tahlil qilishni o'rganish uchun faqat kursga qo'shilish kerakmi? Undan boshqa yo'li yo'qmi? Yo'q, endi umuman olganda o'rganishni kitobdan ham o'rganish mumkin, YouTube'dan ham o'rganish mumkin, birovni savdosini ko'rib turib ham o'rganish mumkin. Endi kurslarni, ustoz ko'rishni YouTube'da nimada? Siz o'sha o'rganish jarayonini tezlashtirasiz. Masalan, siz o'zingiz o'rganishingizga 5-6 yil ketsa va hayotiy tajriba orttirishingizga masalan yo'qotishlar ko'p bo'lsa, agar ustoz bo'lsangiz, o'sha muddat qisqaradi. Ya'ni sizga 5-6 yil emas, 1 yil, 6 oy, 1 yil ketishi mumkin mukammal savdo natijasiga chiqishingiz uchun. Degan siz yo'qotishlar bilan emas, yo'qotmasdan shu tajribaga ega bo'lishingiz mumkin. Sabab ustoz odatda o'sha yo'qotishlarga olib keladigan omillarni hammasini sizga tushuntiradi. Qilmagin deydi. Agar shu narsani siz qilmasangiz, haqiqatda yo'qotish aslida qiyin bo'ladi. Chunki qonun-qoida bilan ishlasangiz, yo'qotish qiyin aslida hamma sohada ham. O'shanga ustoz ko'rish juda to'g'ri yo'l bo'ladi va sizni ishonvering, ham vaqtingizni ham pulingizni tejash yo'li bo'ladi bu. O'shanga agar imkoningiz bo'lsa ustoz ko'ring.